Daha bugün çarşamba. Kislerini bilmeyeyim ben. Bir havalda bana kor təsirləti ürü etdi. Diqqat şoşilinç xabar. O'zgidromet bugün O'zbekistonda qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Bugun kunduz kuni respublika bo'yicha yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat Farg'ona vodiysi viloyatlarida kunning birinchi yarmida ba'zi joylarida yomg'ir yog'adi, ba'zi joylarida tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 20-28 metr sekundgacha kuchayadi. Ayrim joylarda chang tuzonlar bo'lishi mumkin. Havo harorati 12-17 daraja iliq bo'ladi. Poytaxtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat 12-14 daraja iliq bo'ladi. Tog'oldi va tog'li hududlarda vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Tuman tushishi mumkin. Havo harorati 4-9 daraja iliq bo'ladi.